Sizlar uchun Yoyma bozorini o'z oldimizga olib keldik. Bular qanchadan? How much? Okay, let me check first. For this one. Demak, oddiygina shu kampirlikchan, senyoritalar. Yes. Semiz? Stewardess. Semiz? Stewardess, right? Aha. It costs to 38 ringgit Malaysia. 38. $8. $8. 38 nima? 38 nima? 38 ringgit. Ringgit. Demak, senyoritalarim, mana shuni 38 ringgitdan olishingiz mumkin. $10 ekan. Ha? 10 dollardanmi? Yeah, it's about $10. Okey, judayam yaxshi. Yo'yma bozorimiz barakasini bersin. 2-3 martadan kelib, bir martaga tovarlarni tugatib ketishdi. Deyman. Mana bu o'zicha ekanda, bu O, bu ham zo'r ekan. Bu ham 10 dollardan bodichani olishingiz mumkin, senyoritalar. Bitta tug'aymi deysiz? Opajon, maylimi kelinimizga? Estafetani kelinimizga topshirsangiz, maylimi? Nabiramga, nabiramga. Ana shuni. Pilotni kiyim ekan, Ha, pilotniki. pilotniki, ha. Olmaysizlarmi?